Tayyor bo'ling. Hozir sizda energiyangiz oshib, yengillik keladi. Va'da beraman. Faqat bir sharti bor. Aytganimni chin dildan ishonib qilsangiz, millionlab pulingizni saqlab doktorga, psixologga borishingizga hojat bo'lmaydi, inshaalloh. Tayyormisiz? Unda ko'zlaringizni yuming. Menga ishoning. Sizni aldamayman. Ketimdan takrorlang. Allohim, sen rahimli va kechirimli zotsan. Men seni ojiz va gunohkor bandangman. Men buyukliging oldida taslimman. Men butun umr yig'gan, o'zim bilgan va bilmagan xafagarchiliklarim, shu kungacha kechira olmagan hodisa va insonlarni sen uchun kechirdim. Chin dildan kechirdim. Sen qiyinchilik ortidan yengillikni va'da bergansan. O'sha va'dangga men muhtojman. O'zing quvvat va yaxshi kayfiyat ber. Amin.